Ғолиблик qonuniyatlari. 20-qonun. Hammaga o'rnak ko'rsating. Hindiston mustaqilligining yo'lboshchisi bo'lgan Mahatma Gandi huzuriga bir ayol kelib, bolasiga ko'p qand yemaslik kerakligi haqida nasihat qilib qo'yishini so'radi. Ayolning fikricha, ulug' kishilarning nasihati bolaga yaxshi ta'sir etar ekan. Gandi bu ishni bajarish uchun 3 oy vaqt kerakligini aytdi. Oradan 3 oy o'tgach, ayol o'g'li bilan yana Gandi huzuriga keldi. Gandi oddiy so'zlar bilan bolaga tushuntirdi. Haddan tashqari ko'p qand iste'mol qilish sog'liqqa zarar keltiradi. Unga qancha kam qand yesa, shuncha sog'lom va baquvvat bo'lishini, tez ulg'ayishini aytdi. Bolakay Gandining so'zlarini tinglarkan, aytganlarini bajarishga so'z berdi. Ayol Gandini chetga tortib so'radi. Nega shu 2 og'iz so'z uchun 3 oy vaqt kerak bo'ldi? Bu siz ham yuqoridagi gaplarni aytish mumkin edi-ku. Gandi javobida o'zim 3 oy qand yemasdan yashash mumkinligini boshimdan o'tkazganimdan so'ng bolangga nasihat qildim. O'zim bilmagan qilmagan ishim yuzasidan boshqalarga qanday nasihat bera olaman, dedi. Bu namuna bo'lishga arziydigan eng oddiy misol. Vaholanki, o'zgalarga o'rnak bo'lishga arziydigan narsalarning katta-kichigi bo'lmaydi. Bu gaplar zamirida salmoqli ma'no bor. Dar haqiqat o'z tajribamizdan kelib chiqib bildiriladigan fikr mulohazalarining ta'sirchanligi katta bo'ladi. Avram Linkoln: "Sen bajargan ishning dovrug'i uncha-muncha so'z va ovozlarni bosib ketadi", degan ekan. Ishontirish namuna ko'rsatish orqali ifodalansa, ajoyib ishchan vaziyat paydo bo'ladi. Aksincha, o'zini oqlamaydigan ko'rsatma va talablar ijrosi sust bo'ladi. Bunda biz 4 narsaga duch kelamiz. Binobarin har bir ish boshqaruvchi yoki rahbar ham o'z faoliyatida ana shu 4 narsaga ro'baro bo'lishi mumkin. Birinchi bosqichni mahsuldorlik deb ayta qolaylik. Bunda siz ishlab chiqarish bilan bog'liq faoliyatingizni har tomonlama rivojlantirishga, ko'proq pul ishlashga astoydil kirishib ketasiz. Siz bevosita ishlab chiqarish bilan band bo'lib, atrofingizdagilarning ishonchini qozonasiz. Ikkinchisi, boshqarish bosqichi. Vaqt o'tgani sari ish boshqaruvchi shuni anglab yetadiki, yolg'iz o'zi hamma masalalarni hal eta olmas ekan. U endi o'ziga teng sherik yoki yollanma ishchi topishi kerakligini tushunadi. Endi u qolgan vaqtini xodimlariga ishni bajarish tartibi va qoidalarini o'rgatishga, qanday qilib topshiriqni bajarish usullarini tushuntira olishga ajratishi zarur bo'ladi. Bu bilan ishlovchilar malakasi oshiriladi va o'zgacha yaqinlik ishchan iqlim vujudga keltiriladi. Kim o'ziga jiddiylikni niqob qilib, xodimlar bilan yaqinlik iplarini bog'lamas ekan, o'z atrofidagilar qarshisida noqulay holatga tushib qolishi ehtimoldan xoli emas. Uchinchisi, nazoratchilik bosqichi. Bunda firma boshlig'i o'zining barcha ish yurituvchilari ustidan nazoratchidir. Xizmatchilar har doim boshliqlardan o'rnak olishga intiladilar. Oddiy holga e'tibor bering. Korxonaga yangi ishlovchilar kelsa, eski xodim, veteranlar darhol vazifa nimadan iborat ekanligini anglab yetishadi. Chunki yangi xodimga doimo avval ish boshlagan xodim ish o'rgatishi tabiiy. Ular ishga ko'nikma paydo qilishdi, yangilar uchun go'yo o'zlarini boshliqdek tutishlari mumkin. Bunday kezda boshliq o'zining nazorat ta'sirini qo'llashi lozim. 4-chi bosqich nazoratchi ustidan nazoratdir. E'tibor berilsa, juda ko'p ish joylarida ishning ko'pi yangi kelganlar zimmasiga tushib qoladi. Eski xodimlar yangilarga ish o'rgatish bahonasida ko'p ortiqcha vazifalarni beminnat shogirdlar orqali bajarishadi. O'zlarini xo'jayindek his etishadi. Faoliyatdagi mahsuldorlik pasayadi. Hamma ish shogird zimmasida qoladi. Bunday kezlarda doimiy ravishda yollanma xodimlarni yangilab turish lozim. Sobiq rahbarlardan endi nazoratchi sifatida foydalanish kerak. Sobiq nazoratchilar esa ishni borishi bilan mashg'ul bo'lishadi. Siz uchun faqat umumiy kuzatuv yo'nalish berish qoladi. Biz boshqalarda o't paydo qilish uchun avvalo yonishimiz kerak. Biz faqat so'zdagina emas, amalda ham namuna ko'rsata olishimiz darkor. Aldamchi o'tmish. Ko'pchilik kishilar o'tmishda erishgan yutuqlarini 100 bor pesh qilib maqtanishdan tolmaydilar. Ular o'z o'tmishlarining soyasiga aylanib ketganlar. Bunday holatlarga tushib qolishdan saqlanish kerak. Bugungi nafas bilan yashashni unutmaslik lozim. Har bir faoliyatning o'ziga xos kelib chiqishi va qonuniy o'rni mavjud. Masalan, san'at arbobi uchun 1 yilda 2 marta ko'rgazma namoyish etish kifoya. Jarroh 1 yilgacha operatsiya stoliga yaqinlashmasligi mumkin. Har sohada har xil yo'nalish, harakat mavjud. Sotuvchini olaylik.
U deylik o'tgan yillarda namunali ishlagan, ko'p mahsulot sotgan, ajoyib muvaffaqiyatlarga erishgan. Afsuski, keyingi oylarda ko'rsatkichlari tushib ketgan. O'z ishi bilan yetarli mashg'ul bo'lmagan. Endi uning mehnati qilgan ishiga qarab baholanadi. Qancha ishlagan bo'lsa, o'shani oladi xolos. Bu o'tmishni unuta olmayotganlar faoliyatidan ayrim lavhalardir. Aldamchi kelajak. Endi ba'zi kishilar kelajakda kim bo'lmoqchi, nima qilmoqchi ekanliklari haqida shu qadar to'lib toshib so'zlaydilarki, go'yo ular allaqachon hamma narsaga erishib bo'lgandek his etadilar o'zlarini. Hali qarshisida amalga oshirishi kerak bo'lgan ishlarni ham go'yo bajarilganday gapiradilarki, o'zingni g'oliblar bilan birgaman shekilli deb o'ylaysan. Yo'q, siz ikkilanmang. Ishonmang, aldanmang. Qarshingizda gapirishdan boshqa hech vaqoga yaramaydigan qip-qizil mahmadona turibdi. Uni oldingizdan haydang. Siz erishgan va erishmayotgan yutuqlaringiz evaziga ishonchga sazovor bo'lasiz. Yaxshi rahbarga kelajakni ham yaxshi tasavvur qila olish yarashadi. Odamlar ish faoliyatingizga qarab baho berisharkan, quruq so'z va'dalarga uchmaydilar. Demak, so'zimiz bilan ishimiz bir xil bo'lishi lozim. Odamlar eng zo'r kuzatuvchilardir. Ular ish yuritishingizni kuzatib, siz nimalarga qodir ekanligingizni avvaldan bilib oladilar. Siz ayni vaqtda yangi ishni bajarayotgan bo'lsangiz, tez orada erishgan natijangizni namoyon etishingiz kerak bo'ladi. Har qanday chiroyli, ta'sirchan nutqsiz zahmat chekib erishgan natija oldida ip esha olmaydi. Biz tanitadigan, tan oldiradigan, ishonchga sazovor etadigan fazilatimiz amaliy erishgan natijalarimizda ko'rinadi. O'tmish yutuqlari yoki kelajakda rejalashtirilgan yutuqlar bugungi kunimizdagi faoliyatimizga hech narsa qo'shib qo'ya olmaydi. Siz nima deysiz? Ko'pchilik kishilar ulug'vor va jiddiy loyihalarda ishtirok etishga intiladilar. Bordi-yu siz ular qarshisida o'z maqsadingizni ishonchli asoslab bera olsangiz, tarafdorlar va izdoshlarni topish qiyin emas. Ko'pchilik hamkorlarni to'plash qiyin kechayotganidan noliydi. Ulardan faqat yaxshi mutaxassislar yo'qligi to'g'risidagi nolishlarni eshitishga to'g'ri keladi. Vaholanki, siz o'zingiz ularni qay darajada maqsad, ish sari qiziqtirib, jalb eta oldingiz. Yodingizda tuting, siz kishilarni ishontirib, ilhomlantira olmas ekansiz, hech kim ortingizdan ergashmaydi. O'zingizga savol bering. O'zingiz shunday odam ortidan borgan bo'larmidingiz? Siz so'nggi oylarda nima ishlar qildingiz? Nimaga erishdingiz? O'z ish uslubingiz va shaxsiy intizomingiz haqida o'ylab ko'ring. Siz qanday mehnat qildingiz? O'z rejalaringizning bajarilishi darajasi qay ahvolda? Bu savollarga sizning erishgan natijalaringizgina javob bera oladi. Namuna bo'ladi. O'zingiz ish mahsuldorligini ta'minlamas ekansiz. Uzoq muddatli maqsadlarni hech qachon bajara olmaysiz. Uyda o'tirib bosh qotirish, hamma yoqqa ko'rsatma, buyruq berish ishni yuritish uchun juda kamlik qiladi. Atrofingizdagilarni qiziqtiring. Siz har doim nima bilandir band bo'lishingizdan ko'ra, qanday joyda faoliyat turi qanday, daromad yaxshimi, nima bilan mashg'ul ekanligingizni bilishingiz muhimroq. Katta muvaffaqiyatlarga erishayotganingiz sohangizga taalluqli masalalarni ham o'zgartirib yuborishi mumkin. Aniq natijalarni qo'lga kiritishda ish qobiliyatingiz yetarli ekanligini ham isbotlab turishingiz kerak bo'ladi. Siz vaqtlar oralig'ida xizmatchilaringizga g'amxo'rlikni doimo yaxshilab borishingiz zarur. Ayni vaqtda o'z ish uslubingiz hamda uning samarasini ularga o'rgatishingiz, ko'rsatishingiz kerak. Yangi g'oya va imkoniyatlarni ishga solib, atrofingizdagilarni hayratga soling. Shundagina ular sizning siymoingizda o'zlari uchun yetuk qahramonni ko'radilar va dadil ergashadilar. Sizning xoh maqbul, xoh nomaqbul holatdagi ko'rinishingiz qo'l ostingizdagi kishilarga ta'sir o'tkazadi. O'rnak maqomiga o'tadi. Siz ko'pincha asosiy ish qolib, boshqa muammolar bilan mashg'ul bo'lar ekansiz. Xodimlaringiz so'zsiz sizdan ibrat oladi. Modomiki siz intizomli, talabchan, muvaffaqiyat sirini biladigan shaxs sifatida xodimlaringizni harakatga keltirar ekansiz, ular sizni qo'llab-quvvatlaydilar. Siz qanday bo'lsangiz, xodimlar ham izingizdan ergashadilar. Harakatchanlikni siz boshlab bering. Xodimlaringiz ham ortda qolmaslikka intiladilar. Amaliy mashg'ulotlar. Birinchisi, men hamma imkoniyatlarimni ishda mahsuldorlikka erishishga qarataman. Ikkinchisi, men tuzgan reja har bir xodimning o'sishi, mahsuldorlikka erishishiga xizmat qiladi. Buning uchun doimiy ravishda ularni qo'llab-quvvatlab boraman. Ular mustaqil ish yuritish malakasiga ega bo'lguncha shaxsan kuzatib boraman.
Uchinchisi, rahbarlikdagi eng sinalgan usul shaxsiy namuna ko'rsatish. O'zimga quyidagi savolni beraman. Men o'zimga o'xshagan rahbarning bo'lishini xohlaymanmi? 4-chisi, men o'tmishdagi yutuqlarim bilan yoki kelgusidagi ishlarimni bajarishdan avval mag'rurlanib yurmaymanmi? Reja va maqsad juda yaxshi, ammo u amaliy ish bilan mustahkamlangan bo'lishi kerak.